Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi tashabbusi bilan IT Park bilan hamkorlikda GAP ayollar IT klubi o'z ishini boshladi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. GAP ayollar IT klubi loyihasi tashabbuskorlarining maqsadi IT sanoatida ayollar sonini ko'paytirish, savodxonligini oshirish hamda ishga joylashish imkoniyatlarini ta'minlashdan iborat. Loyiha Chirchiq shahrida muvaffaqiyatli start oldi. Ushbu loyiha xotin-qizlarga IT sohasida yaratilgan sharoitlar va IT sohasida ochilgan o'quv markazlari to'g'risida muntazam ravishda axborot berish niyatida ochilgan loyiha faqatgina uchrashuvlardan iborat emas. Mutaxassislar qancha ko'p bo'lsa, shuncha bizga BPO markazlari va BPO sohasini rivojlantirishda bular yordam beradi. Ushbu loyiha ko'plab xotin-qizlarga juda ham foydali maslahatlar va foydali axborot olishda juda ham yordam beradi. GAP ayollar IT klubi bo'lajak ishtirokchilar uchun qator qulayliklar yaratdi. Endi ishtirokchilar klubning rasmiy sayti orqali tadbirlar va loyihaning so'nggi yangiliklari bilan tanishishlari, o'z fikr mulohazalarini bildirishi va yangi uchrashuvlarga ro'yxatdan o'tishlari mumkin bo'ladi. Biz ikki qismga bo'lamiz o'zi bu loyihani. Birinchi qismimiz bu har doim professional darajadagi bizning spikerlarimiz, mentorlarimiz o'z master-klasslarini berishadi. Bu mavzular BPO bo'yicha, axborot texnologiyalari sohasi bo'yicha yoki dasturlash, SMM grafik dizayn shu mavzular bo'yicha bo'lishi mumkin. Ikkinchi qismimiz har doim interaktiv ravishda o'tadi, chunki biz ayollarni nafaqat bilim olish yoki ayol qizlarimizni birlashtirishni xohlaymiz. Uchrashuvda klub a'zolari internet tarmog'ida o'z muloqot maydonlarini qanday rivojlantirish bo'yicha ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari IT mutaxassislar bilan muloqotlarda o'z savollariga javob olishdi. Loyiha doirasida boshqa hududlarda ham uchrashuvlar tashkil etish rejalashtirilmoqda.